Har kimlar e'tiroz qiladiki, o'zbek tilimiz qanday bo'ldi, o'zbek tilimiz mushkulot topdi. Yo hukumatlar o'zbek tilimizga qarashmaydi, mushkulotlar ijod qiladi. Bu o'sha mardimlarki uzoqdan to'xtab faqat tilimizning safasida yo boshqa bir yerda ko'rishib to'xtagan mardimlar nazari. Albatta bu yerdagi mardimlar nazari emas. Robbil alamindan boshqa hech kim tilda ne sadama uraladi, ne tildi yog'ataladi, ne ham bir tane aysiyatiga va izzatiga tajovuz qiladi. Ku til bilan gapirishamiz, buni xo yaqinan hech kim bizlardan ololmaydi. Bu til mundoqsi til emaski, qaysi bir jaridaga bitilgan bo'lsa va jaridani vaqtga bir olib tashlagan bo'lsa. Hech kim buni ne ko'taraladi, ne jaridasidan ko'taraladi. Ne bunga birta bu narsani aytiladiki, bu til bir qabilani tili, bir baloning tili, bunga bizga behtiromlik, beizzatlik qilamiz. Amir Temir sohibi Qur'on, lekin har kim o'g'lini otini Amir Temir qo'yadi. Har kim lavhasiga Amir Temir lavha uradi. Lekin bu narsalardan bir narsa tuzalmaydi. Amir Temirni farhangini sizlar bo'yat ta'qib qilinglar. Amir Temir sohibi Qur'on edi. Amir Temir Qur'onni ham rost ham chafa o'qiyaladi. Amir Temir ikki qo'liga qilich uraladi. Amir Temir ikki qo'liga qalam bilan bitiladi. Amir Temir uch tilga ona tilidek gapirishadi. Arabi, forsi, o'zbekiga. Osillar buni ta'qib qilinglar. Bu o'g'limizda otini Amir Temir qo'ygan bilan biz Amir Temirni ta'qib qila olmaymiz. Bizlarni Imom Buxoriy kim? Imom Tirmiziy rahimahulloh kim dishlar? Qaysi qavm, qaysi qabiladan? O'g'roz ularning kitoblarini arab va ajam tadris qiladi. Bu narsa bo'lmasin, xaridan to'xtab biz tilimiz qanday bo'ldi? Tilimiz bunday bo'ldi. Tilni sizlarga birta tiriltirilmaydi. Tilni tiriltiratganlar faqat qalam badaslar. Qo'liga qalami bo'lib boyat yozsin. Hatto qalagar hech narsani nima qila olmasa ham, kalmani tarjimasini yozsin. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh shuni tarjimasini yozsin. Va namozli duo, mana shu narsalarni har qaysilaringiz boyat o'zbek tiliga duo qilsanglar, o'zbek tiliga iltijo qilsanglar. Va unda biz farhangimizni topalamiz. Lekin farhang bu narsa bilan bo'lmaydiki, bizlar yana birtalarning farhanglarini keltirib berga biz o'zbek tilida bunga bizlar nima qilsak, xoshhol bo'lsak yo iftixor qilsak, iftixorni o'zlaringiz qilinglar. İftiharda mana şu cavallar kısın ammazı.